9-aprel dunyoga mashhur jahongir yigit iqlim hukmdori Sohibqiron Amir Timur tavallud topgan kun. Amir Timur haqida so'z borganda nafaqat yurtdoshlarimiz, balki butun dunyo xalqlari ko'z o'ngida buyuk shaxs, kuragi yerga tegmagan sarkarda, yirik davlat arbobi, shu bilan birga el yurtini, xalqini sevgan va uni jahonga mashhur qilgan ulug' shaxs gavdalanadi. Buyuk sarkarda Sohibqiron Amir Timur tavallud topgan kunni xalqimiz ulug' ajdodimiz xotirasiga ehtirom sifatida har yili keng bayram qilib kelish ham shundan. Amir Timur tavalludining 686 yilligini keng nishonlash o'sib kelayotgan yosh avlodni buyuk tarix va unda yashab o'tgan ajdodlarimizning matonati, aql va idroki, buyuk jasorati bilan yaqindan tanishtirish O'zbekiston Respublikasining mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti tomonidan joylarda turli tadbirlarni tashkil etish an'ana tusini olgan. Tashkilotning Marg'ilon shahar o'quv amaliy texnika klubi tomonidan shahardagi 13-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida tashkil etilgan tadbirda Amir Timur Simos hamda uning betakror merosi yod etildi. O'zbek xalqi bilamizki, o'zbek xalqidan butun bir davlat va siyosat arboblari, ulug' insonlar yetishib chiqqanlar. Bugun mana shunday ulug' davlat va siyosat arboblaridan biri Amir Timur bobokalonimizning serqirra bosib o'tgan bir vatanparvarlik ruhidagi bosib o'tgan yo'llarini yoshlarni ongiga singdirishni o'z ichiga oladi. Amir Timurda vatanni sevish, xalqini ulug'lash, ulardan faxrlanish va g'ururlanish singari oliy ma'naviy fazilatlar barq urib turgan. Haqiqatan ham Amir Timur jahon tarixida qudratli va gullab yashnagan davlat barpo etgan, buyuk sarkarda va davlat arbobi sifatida tanilgan. Bugungi dorlamon kunlar xotirjam va osuda hayot uchun o'z oromida kecha olgan davlat arbobi xalqimiz qalbida yashamoqda. Bo'lib o'tgan tadbirda namoyish etilgan harbiy texnikalar namoyishini kuzatgan yoshlar bevosita martlik va jasorat, vatanparvarlik timsoli bo'lgan Amir Timur singari ajdodlarimizning bizga qoldirgan vatan atalgan merosini himoyasi ishonchli qo'llarda ekaniga guvoh bo'lishdi. Tashkilotimizda asosan sport harbiy amaliy turlari faoliyat ko'rsatib boriladi. Yozgi biatlon, duatlon, triatlon kabi sport turlarimizda yoshlarimiz muntazam ravishda qatnashib kelmoqda. Tadbir davomida o'quvchilar ishtirokida kuy-qo'shiqlar, badiiy sahnalar ko'rinishi tadbir ishtirokchilariga havola etildi. Darhaqiqat, ajdodlar merosini o'rganish kelajak avlod vakillariga bir olam ma'naviy ozuqadir.